Assalomu alaykum barchaga, siz ko'rish kerak kanaldasiz. Va bugun biz sizning mantiqiy fikrlashingizni 100% oshiradigan eng ayyor topishmoqlarni va jumboqlarni tayyorladik. Iloji boricha ko'proq vazifalarni hal qilishga harakat qiling va to'g'ri javoblarni sanang. Ushbu videodan boshlashdan oldin har doimgidek like bosishni unutmang. Keyin esa birinchi savolni diqqat bilan tinglang. Kichik kema kechasi bo'ronga duch keldi va barcha dengizchilar juda qo'rqib ketishdi. Ammo to'satdan chinakam dahshatli narsa yuz berdi. Suvdan Poseidon paydo bo'ldi va dengizchilar bilan o'yin o'ynashni xohlayotganini aytdi. U bo'ronni bir zumda to'xtata oladi, lekin buni faqat ular uning topishmog'iga to'g'ri javob topishsa. Agar dengizchilar noto'g'ri javob bersalar, ular o'limga mahkum. Poseidon dedi. Darhol javob bering. 48 soatdan so'ng quyoshli ob-havo bo'lishini kutish mumkinmi? Dengizchilarni qutqarishga va Poseidonning savoliga to'g'ri javob berishga yordam berasizmi? Soatdan keyin xuddi hozirgidek tun bo'ladi. Shuning uchun hech qanaqa quyoshli ob-havo bo'lmaydi. Umid qilamanki, siz bu xilana rangli topishmoqqa to'g'ri javob berdingiz va dengizchilarga yordam berdingiz. Agar to'g'ri javob bergan bo'lsangiz, hoziroq like ni bosishni unutmang. Sehrgar Merlin uzoq safardan endigina qaytdi. U butun dunyo bo'ylab juda muhim ingredient qidirdi va uni nihoyatda topdi. Merlin vaqtni orqaga qaytara oladigan sehrli eliksir yaratmoqchi. Sehrgar biroz dam olishga qaror qildi. Uyg'onganda esa uning maxfiy ingredienti yo'q bo'ldi. Merlin uni qo'shni sehrgarlardan biri o'g'irlaganiga amin bo'ldi va darhol uni qidirishga yugurdi. Barcha qo'shnilar aynan shu paytda sehrli eliksirlar pishirayotgan edilar va Merlin uning ingredientlari allaqachon qozonlardan birida ekanligiga shubha qildi. Shunda u har bir sehrgardan qozonlarda nima borligini ro'yxatini so'radi. Endi ularga qarang va o'g'rini topishga yordam bering. Mana bu eliksir yashil rangda, lekin bu retseptga ko'ra hech qanday yashil narsa yo'q va bu rang bu ingredientlardan hech qanday tarzda paydo bo'lishi mumkin emas. Aftidan sehrgar o'zining eliksiriga Merlinning o'g'irlangan ingredientini qo'shib, buni yashirishga qaror qilgan. Миссис Витининг лабораториясынан яңа тәҗрибәләр. U odamlarga o'xshashga harakat qiladigan bir nechta robotlar qochib ketishdi. Ammo Mrs. Vitti ishini tugatmadi. Shuning uchun u barcha robotlarni tezda topib, ularni robotlarga qaytarishni xohlaydi. Bu vazifaga unga yordam berasizmi? Xo'sh, bu yerdan robotni topdingizmi? Mana bu yigitning tanasida haqiqiy ekran bor. Mana qochib ketgan robotlardan biri. Uni antenna sotib qo'ydi. Bu bo'yin bilan bir narsa noto'g'ri. Endi esa kommentariyada kim robot ekanligini yozib qoldiring. Shunda biz qanchalik diqqatli tomoshabinlarimiz borligini bilib olamiz. Teatr direktori allaqachon uyga ketayotgan edi, lekin eng yaxshi aktrisasi bilan gaplashishga qaror qildi va afsuski uni o'lik holda topdi. Direktor shu qadar hayratda ediki, zo'rg'a detektivni chaqira oldi. Keyin esa uni kasalxonaga olib ketishdi. Detektiv tezda tergov o'tkazdi va gumon qilinganlarning barchasini so'roq qildi.
Kiyim saqlovchi ayol oxirgi tomoshabinlardan endigina ketganini aytdi. Shuning uchun ham u doimo band edi. Farrosh ayol tomoshabinlar zalini tartibga keltirganini, keyin esa kiyinish xonasiga tozalashga ketayotganini aytdi. Aktyor esa ular spektaklni ajoyib tarzda ijro etishganini va u allaqachon uyga shoshilayotganini aytdi. Va dirijor bosh og'rig'i tufayli kechikkanini va juda ko'p dam olishni xohlayotganini aytdi. Agarda siz detektiv o'rnida bo'lganingizda, ulardan qaysi birini hibsga olgan bo'lardingiz? Qarang, farrosh ayolning supurgisida qizil suv bor. Aftidan u qonni artib tashlagan. Demak, u qotillikka aloqador. Detektiv uni batafsilroq so'roq qilishi kerak. Endi esa mantiqni maksimal darajada yoqishingiz va mavjud bo'lmagan emojini topishingiz kerak. Aslida mana bu emoji mavjud emas. Bu emoji soxta, qolganlari esa haqiqiy. Men o'ylab topgan qo'shimcha emoji mana bu edi. Mavjud bo'lmagan emoji esa mana bu yerda edi. Patrik oddiy zavodda ishlaydi, ammo bugun u yerda haqiqiy xavf kutayotgan edi. Hamma allaqachon uylarga tarqalib ketgan. Patrik esa binoda qolib ketdi, zaharli gaz chiqishi boshlandi. Patrik bu gazning ishlab chiqarilishida ishtirok etgan. Shuning uchun gaz 2 daqiqa ichida har qanday tirik mavjudotni o'ldirishini biladi. Yigit eshiklarga yugurdi, lekin ularning ortida tuzoqlar bor. Birinchi eshik ortida dahshatli olov bor. Ikkinchisida xavfli o'rgimchak. Uchinchisi esa hamma joyda elektr tok bo'lgan simlar bor edi. Sizningcha Patrik tirik qolishi uchun nima qilishi kerak? Mana bu yerda devorda gaz niqobi osilgan. Bu Patrik yordam beradi. Uni kiyib eshikni ochish kerak, shunda o'rgimchak zaharli gazdan o'ladi. Patrik esa zavodni shu eshik orqali tark etadi. Simon va Kristinaning munosabatlari so'nggi paytlarda juda yomonlashdi. Ular doimo janjallashardi va bir payt Simon hatto xotinining sevgilisi borligiga shubha qila boshladi. U Kristinani kuzatib bordi va u restoranda kimdir bilan o'tirganini ko'rdi. Ammo Simon uyiga kirganda Kristinaning stolida hech kim yo'q edi. Simon ofitsiant bilan gaplashdi va unga stol yonidagi erkak hojatxonaga ketganini aytdi. Simon shunchalik jahlgidor ediki, Kristinaning sevgilisi bilan gaplashish uchun u yerga yugurdi. Lekin hojatxonada bir necha erkaklar bor edi. Sizningcha ulardan qaysi biri Kristina bilan o'tirgan yigit? Kristinaning sevgilisi telefonni stolga qoldirgan. Shuning uchun u qo'lida bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun mana bu telefonsiz erkak Simonning xotini bilan kelgan. Klos sayyorasi aholisi hayratda qolishdi, chunki ularga birinchi odam tashrif buyurdi. Bu Martin edi va uning birinchi muhim ekspeditsiyasi edi. U sayyora hukmdori bilan gaplashdi va ular do'stlik shartnomasini tuzdilar. Keyin Martinni Firi raqamli mahalliy aholi vakillari bilan ekskursiya qildi. Ammo ekskursiya avjida Firi bu hududda faqat inson qoni ichadigan kosmik vampirlar oilasi yashayotganini esladi. Shubhasiz, ular allaqachon Martinni hidlab qolishgan. Shuning uchun u tezda o'z sayrosiga qaytib ketishi kerak. Ammo ular uni tinch qo'yishmaydi. Avvalo Martin qo'rqib ketdi va tez orada Firi uni shunchaki aldashga qaror qilganini tushundi. Martin bu sayyoraga kelgan birinchi odam edi.
Bu yerda faqat inson qonni ichadigan bunday vampirlar yashay olmaydi. Shuning uchun Martin hech narsadan qo'rqmasligi kerak. Anita endigina yo'qolgan narsalar byurosida ishlay boshladi va u allaqachon juda ko'p mijozlarga ega bo'ldi. Shuning uchun sizning yordamingiz kerak. Men sizga ko'rsatadigan narsa kimga tegishli ekanligini aniqlashingiz kerak. Xo'sh, allaqachon kimniki ekanligini aniqladingizmi? Bu yigitning oyog'i singan, demak bu uning tayoqchasi. Bu itlar uchun o'yinchoq va bu qizning kiyimida panjalarda izlar bor. Bu narsa aniq unga tegishli. Bu yigit juda kambag'al. Bu odam esa ko'r. Demak, avtomobil kalitlari mana bu qiz yo'qotgan. Komentariyada bu narsa kimniki ekanligini yozing. Ko'ramiz, nechta inson buni topa olibdi. Shu bilan bizning bugungi savollarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollarimiz sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, video yoqqan bo'lsa, like bosib, do'stlaringizga kanalga taklif qilishni unutmang. Sizlar bilan ko'rish kerak kanali bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, sog' omon bo'ling.